Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Xaybirdan dastlariga xush kelibsiz. Yamirmat, assalomu alaykumlar. Sizlarni Xaybirdan dastlarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlarga xudo xohlasa, Xaybirnetda kaskad tayplarni o'rganishni boshlaymiz. Xo'p, Xaybirnetda kaskad tayplarni o'rganishni boshlashdan oldin, keyin sizlar bilan kaskadning o'zi tushunchasi nima narsa, databezda u qanday amalga oshiriladi, qanday qiymatlari bor, qanday ishlaydi va hokazolarni sizlar bilan gaplashib olsak. Ya'ni bugun darsimizda xudo xohlasa sizlar bilan umuman kaskadning tushunchasi haqida gaplashamiz va keyingi darslardan xudo xohlasa nasib qilsa Xaybirnetda shu kaskadinglarni ko'rib chiqamiz. Demak, umuman kaskading o'zi nima narsa va nima uchun kerak ekan. Ma'lumotlar bazasida tabellar, mana buni kattalashtirib qo'yilgan, siz ham ko'ring. Ma'lumotlar bazasida tabellar biri ikkinchisiga bog'langan bo'ladi. Ya'ni aytaptiki, shu tabellarimiz biri ikkinchisiga foreign key qilingan bo'ladi. Esteriza bo'lsa, foreign key nima narsa, nima uchun kerak, foreign key bo'lmasa qanday xatoliklar chiqishi mumkin ekanligini sizlar bilan bir qaysidir darsda gaplashgan edik. Xo'p, ya'ni tabellar biri ikkinchisiga foreign key orqali ko'rsatkich qilingan, ya'ni shu foreign key orqali biri ikkinchisiga ko'rsatkich qilingan ekan. Agar tabeldagi qandaydir ma'lumotni o'chirmoqchi bo'lsak va u boshqa tabeldagi ma'lumotga bog'langan bo'lsa, ma'lumotni o'chirilishiga ruxsat berilmaydi. Ya'ni aytadiki, masalan, deylik, bizda A tabelda qandaydir o'sha ID, B tabeldagi o'sha B tabeldagi ma'lumotda foreign key qilingan, ya'ni A tabeldagi ID'lar B tabelda ishlatilgan. Xo'p, endi biz A tabeldagi shu ma'lumotni o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, hozir o'chirilmoqchi bo'lgan qiymatlarimiz boshqa bitta B tablda ishlatilgan bo'lsa, bizga shu o'chirishga ruxsat bermaydi. Endi biz shuni to'g'rilashimiz mumkin. O'chirishga ruxsat berma, o'chiravur, buni ham o'chirib tasha, buni ham o'chirib tasha yoki boshqa bir qiymatlarni qo'y deb o'zimiz yozib qo'ysak bo'ladi va shu haqda bugun sizlar bilan xudo xohlasa gaplashamiz. Demak, oddigina hozir aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz sizlarga shu rasm, mana bu o'zimni shu rassomchilik qobiliyatlarim ishlatgan holda sizlarga tushuntirib bersam, mana bu rasmlarni ko'rib voy dot deb, mana bu kim chizdi buni deb hayratda qolmang, o'zim chizganman. Buni chizish jarayoni bitta zavq edi, bilasizmi? Chizish jarayonida chizib, orqa qaytarib chizib, orta joylarini yana o'chirib tashlab, uni sizga ko'rsatmadim, qiynagim kelmadi-da sizni, to'g'risi. Shu tayyorni mana shu hosil bo'lgan, qak butta hosil bo'lgan variantini sizga ko'rsatyapman. Demak, biz birinchi navbatda masalan mana bu tableni o'zini ko'raylik. Mana bu bizda customer table bor, ya'ni shu customer degani zakazchiklar deydi, ya'ni mijozlar deb tarjima qilsak bo'ladi. Demak, IDsi, name'i, surname'i bor ekan, xolos. Ikkita, demak, bizda hozircha mijozimiz bor ekan va bizda orders degan, ya'ni order deganda o'sha zakaz nazarda tutiladi, zakaz deganda o'sha buyurtma, buyurtma nazarda tutiladi va buyurtmani soni bor ekan, price'i bor ekan, ya'ni summasi bor ekan va qaysi zakaz, ya'ni qaysi zakazchik, ya'ni zakazchik deganda o'sha ot kursi nima edi, customer, xullas customerga tegishli ekanligi bildirilgan. Demak, birinchi, hop, menga qiziq bo'lmagan SMS keldi, B Fortuna shu o'chirib tashlashim kerak, qattiq narsalar kelaveradi, iPhone 6 yutib oling, iPhone 15 yutib oling, iPhone 15 Pro yutib olishni xohlaysizmi? Yo'q, xohlamayman, men unaqa narsaga ishonmayman. iPhone 15 ni yutib olish bo'lmaydi, uni borib sotib olish kerak bo'ldi. Pul ishlash kerak i borib sotib olish kerak. Uni yutib ol, boshqa qilib ol deb quloqqa lag'mon olsa deganlar ko'p. Demak, mana bu namunaga qaytamiz. Demak, bizda customer ID bor ekan, ya'ni shu mijoz deymiz, xaridor deymiz, o'sha nimani IDsi bor ekan. Demak, bizda birinchi order bor ekan, u 10 ta nimadir zakaz qilibdi, umumiy 56 ming so'm bo'libdi, 5600 so'mdan hisoblab shekilli va u birinchi mijoziga tegishli ekan, ya'ni birinchi IDsi birga teng bo'lgan customerga tegishli ekan mana bu joyda. Xo'p, ikkinchi bizda zakazimiz bor ekan, 2 ta nimadir zakaz qilibdi, 17 ming so'm bo'libdi va u bizda customer ID 2 ga, ya'ni ikkinchi mana bu Valiyevga, Valijonga tegishli ekan va hokazo. Endi xo'p, bizda hozir mana shu ustun, mana shu customer ID foreign key qilingan, mana bu customer, ya'ni foreign key orqali bog'lab qo'yilgan. Agar foreign key qilinmaganda nimalar bo'lar edi? Masalan, foreign key qilinmaganda, hozir endi foreign key qilinganini qayerdan bildingiz desa, bu hali foreign key deb yozilmagan, ammo sizlarga buni kodini yozamiz, mana shu tabellarni yasab shu foreign key'larni xudo xohlasa sizlar bilan ko'ramiz. Ya'ni bugungi darsimiz faqat shu database'da bo'ladi. Demak, balkim keyingi dars ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Agar bugungi ulgurmasa, keyingi darsimiz albatta mana buni davomi bo'ladi. Xullas, mana shu customer ID'miz bor, uni ID'si birga teng ekan
Endi biz men birga hozir yangi bitta shu ordenni zakaz qilmoqchimiz. 3 deymiz masalan, u delik 4 ta nimadir zakaz qildi, umumiy 20 ming so'm bo'pti va u delik masalan, umuman hozir bizda men foreign key qilinmagan va kimdir mana shu joyga adashib 81 deb yozib qo'ydi. Ya'ni 81 IDsi 81 ga teng bo'lgan mana bu customerga tegishli deb yozib qo'ydi. Ammo IDsi 81 ga teng bo'lgan customer bizda mavjud emas. Ya'ni mana shu qiymat bizda mavjud emas. Kimdir oldida mana shuni olib, tirsillatib oddigina inset query qilib tablega yozib qo'ydi. Lekin mana bu ID customerda bor yoki yo'qligini tekshirmadi. Ya'ni mavjud bo'lmaganini tirsillatib bazaga save qilib qo'ydi va keyinchalik biz mana shu zakazchik, mana shu zakaz, mana shu order buyurtma, xullas orderda order deb ketaveraman bo'ladimi? Mana shu orderimiz mana shu customerga tegishli ekanligini bildik. Mana 81 ID 81 ga teng bo'lgan customerga tegishli ekanligini bilib, 81-chi mana bu customerni qarasak, u bizda topilmaydi. Ya'ni mavjud bo'lmagan odamga tegishli bo'lib qoladi va hokazo shunaqa xatoliklar bo'ladi. Foreign key qilinmasa. Agar biz foreign key qilib mana bu narsani bog'lab qo'yadigan bo'lsak, mana shu 81 ni umuman mana shu qatorni insert qilayotgan paytimizda mana bu qiymat bizda foreign key ekanligi bilinadi va u borib database tomonidan mana bu customer degan tabledan qaraladi. Haqiqatda mana shu 81 bor yoki yo'qligini database tekshiradi. Agar mana shu 81 degan son mana bu customerning IDslarini ichida bo'lmasa, bizga xatolik tashlaydi. Voy oshna, mazgi bunaqa 81 degan qiymat yo'q ekan. Sen orderga uni insert qila olmaysan. Kalla joyidami unaqa customerni o'zi yo'qdi, bizni ogohlantirib xatolik tashlaydi va insert qilishga ruxsat bermaydi. Xo'p, mana shu joyda mana foreign key'ni birinchi afzalligini bildik, ya'ni qiymatni insert qilayotganda mana shu qiymatlarimiz, ya'ni foreign key'larimiz haqiqatdan boshqa tableda bor yoki yo'qligini borib tekshirib keladi. Agar mavjud bo'lmasa, insert qilishga ruxsat bermaydi va hokazo. Tushundingiz-a? Bu birinchi afzalligi edi. Endi boshqa bitta afzalligini ko'radigan bo'lsak, masalan, deylik, biz mana bu yoqda nima bilan ishlab o'tiribmiz? Customer 2 o'zini akkauntini o'chirib yubormoqchi. Mana Valijon bizdan hozir akkauntini o'chirib yubormoqchi. Mana shu customerni delete qilmoqchimiz. Agar biz hozir olib turib mana buni oddigina delete qilib tashlasak, shu customer ID 2 qolgan tablelarda ishlatilgan, ya'ni mana bu oddigina qarasak, mana bu joyda ishlatilgan mana. Bu mana IDsi customer ID 2 ga teng bo'lgan, ID mana order IDsi ham xullas 2 ga teng ekan. Xullas, mana shu order mana shu customerga tegishli, valiga tegishli. Xo'p, endi biz hozir mana buni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, agar bu foreign key qilinmagan bo'lsa, bu oddigina o'chib ketadi, bo'ldi. Bizdan hech narsa, boshqa ortiqcha narsa talab qilinmaydi. Ammo o'chirib yuborishni yomon joyi nimada? Agar biz mana bu hozir valini o'chirib yuborsak, ammo uning IDsi orderda qolib ketadi va keyinchalik mana shu IDsi 2 ga teng bo'lgan customer kim ekan deb mana bu databasedan qaramoqchi bo'lsak, join qilmoqchi bo'lsak, hokazo qilmoqchi bo'lsak, IDsi 2 ga teng bo'lgan bizdan shu customer topilmaydi va mana bu mavjud bo'lmagan odamni IDsi bo'lib qoladi, ya'ni customerning IDsi bo'lib qoladi va bu ham o'sha keyinchalik o'sha xatolikka olib keladi. Ya'ni mavjud bo'lmagan customerning IDsi yozilib turibdi mana bu yoqda degan tushunchaga olib kelinadi va hokazo. Bu esa deletion degani. Ya'ni agar shu foreign key qilinmagan bo'lsa, shunaqa xatolik bo'lishi mumkin. Agar bu foreign key qilingan bo'lsa, ya'ni bu bunaqasiga bog'langan bo'lsa, biz customer tabledan mana bu 2 ni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, database boradida oldin shu ID qolgan tablelarda foreign key qilinganmi yo'qmi deb hammasini qarab chiqadi. Masalan, deylik, bordida mana buni tekshirdi. Qarasa, mana bu IDsi 2 ga teng bo'lgan mana shu customer IDsi boshqa bitta order degan tableda ishlatilgan ekan. Voy dedi, voy jigarim, mana bu IDsi 2 ga teng bo'lgan qiymat orders degan tableda bor ekan. Sen buni o'chirib yubora olmaysan deb mana shu valini o'chirishga ruxsat bermaydi. Ya'ni valini olib qo'y dedi, o'chirishga ruxsat bermaydi va hokazo. Shu narsa bizga foreign key'lar bizga o'sha foreign key orqali bog'lanishda bizga shu narsani qilib beradi. Endi biz aytishimiz mumkin database'ga oshna, agar biz mana shu hozir endi parent child degan tushuncha bor, bizda mana bu shu IDsi foreign key qilinayotgan tableimizni parent qilamiz, ya'ni mana bu customerni biz parent table deb tushunib olamiz, ota table deb olamiz. Mana bu orderni endi child table deb olsak, ya'ni bola table deb olsak, mana qaysi turibdi. Endi biz hozir mana shu joyda parentni, ya'ni
customer'ni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, u ID'si boshqa joyda qatnashganligini bilib, uni o'chirishga ruxsat bermaydi. Ammo shu joyda biz uni o'chiradigan qilib ham yozishimiz mumkin. Har xil qilib, mana buni nastroyka qilsak bo'ladi. Masalan, ko'p ishlatiladigan bittasi, aytishimizmikin, oshna, biz mana bu parent table'dan, ya'ni shu customer'dan ID'si customer'dan qaysi qatorni o'chirib yubormoqchi bo'lsak va uning ID'lari boshqa table'larda ishlatilgan bo'lsa, ularni ham o'chirib yubor deyishimiz mumkin. Ya'ni hozir kelib mana bu valani polnisni o'chirib tashlasa, shu valani ID'si qatnashgan boshqa table'dagi qatorlar ham o'chib ketadi. Ya'ni bizning holatimiz bo'yicha mana bu orderdan borib, buni o'chirib tashlaydi. Va hokazo va buni o'chirib tashlashdan maqsad keyinchalik mana bu database'ga qaraganimizda mana bu yerda 2 degan ID bo'lmaydi-da, ya'ni 2 degan ID yo'q. 2 degan ID bo'lganida u customer'ga borgan bo'lardi, lekin customer'da 2 degan customer'imiz yo'q bo'lardi. Xullas, ya'ni biz valini o'chirib tashlasak, o'sha vali zakaz qilingan orderlarni ham o'chirib tashlaymiz. Shunaqa qilib ham shu konfiguratsiya qilsa bo'ladi, ya'ni foreign key'da yozishimiz mumkin bo'ladi. Va hokazo, tushundingizmi? Buni bog'lashlarimiz har xil tullar bor, lekin default holatda, boshlang'ich holatda o'sha o'chirib tashlashga ruxsat bermaydi. Hozir mana bu maqolani ko'rsataman, o'sha maqolani bitta o'qib chiqasizlar, mana shu PostgreSQL'da mana bu kaskad degani bor. Set default, set null, no action, restrict. Bularni hozir hammasini birma-bir o'tmayman. Ammo shu database darslarida sizlar bilan xudo xolasi buni ikkinchi chiqirishga ko'rib chiqamiz. Shu darslardan bu o'rgatiladi. Biz shu offline darslarimizda shu ikkinchi chiqirishgacha o'rgatiladi bu narsalar. Default holatda no action turgan bo'ladi. No action degani o'chirishga ruxsat bermadi degani, ya'ni foreign key qilinmoqchi bo'lsa, mana bu joyda mana on delete no action, on update no action deb yozilgan bo'ladi. Ya'ni o'chirishga ruxsat bermaydi. Xo'p, cascade degani o'chirishga ruxsat ber degani. Cascade degani ikki tomonlama deb tarjima qilsak bo'ladi. Ikki tomonlama degani hozir sizlar bilan ko'rganimiz, ya'ni default holatda no action bo'lsa, agar parentni o'chirmoqchi bo'lsak va o'sha parent boshqa joylarda qatnashgan bo'lsa, ma bo'lib qoldi. Mana bu holatda demoqchi edim, ya'ni mana bu holatda parent ID'si 2 edi, mana shuni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, childni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, default holatda o'chirishga ruxsat bermaydi. Ammo biz shuni cascade deb yozadigan bo'lsak va parentni o'chirib yubormoqchi bo'lsak, u shu parent qatnashgan childlarni topib, ularni ham o'chirib yuboradi. Ya'ni shu xullas hammasini tozalab chiqib ketadi-da. Xo'p, qaysi holatda qanaqasi ishlatiladi desa, ko'p holatda shu no action ishlatiladi, ya'ni o'chirib yuborilmaydi. Umuman ma'lumot databizdan o'chirilmaydi, faqat shu statusi o'zgarib qo'yiladi. Biz sizlar bilan shu status o'zgarish, hokazolarni xudo xohlasa darslar davomida ko'ramiz. Loyihalar ishlaymiz sizlar bilan, katta-katta loyihalar va shu loyihalarda shu joylar, mana shu aytilgan gaplarni ko'pchiligini bajaramiz. Xo'p, hozircha kengdan endi bu darsda emas, keyingi darsda yana ikkita namuna ko'ramiz. No action va shu kaskadga SQL'da shu foreign key qilinganda no action va kaskadlarning type'larini ko'rib chiqsak va farqini, ishlashini hokazo sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana bu kaskad bilan no actionni ko'ramiz. Shuni ko'rib o'rganib bo'lganimizdan keyin sizlar bilan xudo xohlasa Hibernate'da shu kaskad type'larini ko'rib chiqamiz. Hibernate'da shu kaskad type'larimiz bor. Unda ham shu parent va child deganlari bor. Bunda ham shu save qilishda, delete qilishda, update qilishda shu state'lar o'zgarishida parentdan childga qandaydir ishlar takrorlanishini ta'minlab berishi mumkin. Ya'ni ta'minlab beradi, shu narsalar bor. Bizlar sizlar bilan bu narsani xudo xohlasa keyingi emas, undan keyingi darsda gaplashamiz. Demak, keyingi darsga hozir bugun sizlar bilan faqat shu amaliy mana bu teoriya qismini gaplashdik. Keyingi darsda shu amaliy qismini shu mashqda bajarib sizlar bilan xudo xohlasa ishlaymiz. Demak, video oxiriga yetdi jigarlar. Har doimga aytadigan gapim, albatta kanalimizga a'zo bo'ling, video yoqqan bo'lsa albatta unga like bosing. Xo'p, men hozir ko'rayotgan darslaringizni, Hibernate darslarini bir qismini biz YouTube'da joylashtirganmiz va buni to'liq variantini siz videohub.uz portalidan topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, video yoqqan bo'lsa albatta videoga kommentariyada yozib qoldiring. Bu videolarni yana boshqa birovlar ko'rishiga shu nimani YouTube'ning algoritmi undaydi va hokazo, tushundingizmi? Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.